Sigir parayız bolsa nima qilish kerak? Xo'p. Kalsiy xlor. Kalsiy bor glukonat. Eng yaxshisi. Kalsiy bor glukonat qilasiz, effekti juda ham yaxshi. Umumiy sxemada aytadigan bo'lsam, sigir yotib qoldi, parayz bo'ldi. Asosiy narsa bu kalsiy yetishmaganda, ya'ni mahsuldor sigirlarda ko'proq bo'ladi. Sut beruvchi sutni ishlab chiqarish uchun organizmda ko'p miqdorda kalsiy sutga berib yuboradi. Endi uni o'rnini vena qon tomirlar kalsiy bilan yuborishimiz kerak. Undan tashqari oddiy misol o'sha 2 soat 3 soatgacha qibirlab o'tiradigan bo'lsangiz, oyog'ingiz uyushib qoladi. Tabiiyki, u sigir 2 soat 3 soat yoki ba'zan 5 soat 6 soatgacha yotib qolyapti. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu holatda sigirlar yotadigan bo'lsa, tagidagi yotgan oyog'i uyushib qoladi. Ya'ni nerv qisilib qoladi. Buning uchun joyini har 2-4 soatda joyini almashtirib turasiz, kalsiy xlorni qo'yasiz, massaj qilasiz, o'ziga keladi. Parez davolash juda oson, lekin osteomalyatsiya bu birmuncha qiyin bo'ladi. Chunki osteomalyatsiyada bo'g'oz bo'lishi mumkin, shuning uchun birmuncha qiyin bo'ladi. Kalsiy xlor, kalsiy bor glukonatlarni qo'llang, antibiotik qo'llang, chunki yotganda eziladigan bo'lsa, u yerda yotoq yaralar paydo bo'ladi, shuning uchun antibiotik qo'llaniladi. Lekin parezning o'zini antibiotik davolamaydi. Parezning o'zini davolash kalsiy xlor, kalsiy glukonat, kalsiy bor glukonat shunaqa preparatlarni qo'llaydi. Mastitni davolashda xo'sh, mastitni bitta narsani tushunish kerak. Mastit yuqish yo'liga qarab davolanadi. Ko'p vrachlarimiz o'shandan qaraydi. Masalan, mastitning 7 xil turi bo'layotgan bo'lsa, 7 xil turi ham sababi bor. Aytaylik, bo'lishi mumkin sut orqali yuqyapti. Bo'lishi mumkin qon orqali. Bo'lishi mumkin limfa orqali. Ya'ni kitobiy tilda tushuntiradigan bo'lsam, galaktogen, limfogen, gematogen. Galaktogen yo'llarni yuquvchi masalalar juda ko'p bo'ladi. Yelin o'sha balchiqda boshqasida yotganligi uchun mana bu sfinkter bosilishda hisobga ochiladi va mikrob ichkariga kirib boradi. Mikrob kirib bordimi, u yerda tabiiyki masit bo'ladi. Bunda sog'ib tashlab yelin so'rg'uchiga antibiotik preparatlar qo'llasak bo'ladi. Galaktogen yoki gematogen yo'l bilan yoki limfogen yo'l bilan yuqadigan masit bo'ladigan bo'lsa, bunga yelinning ichiga dori yuborganimiz bilan effekti bo'lmaydi. Chunki u bachadonda kasallik bor yoki oshqozonda kasallik bor, mikrob qon bilan yelinga kelyapti. Yelin vazifasi 500 litr qon o'tib bo'lganda 500 litr qonni filtrlab 1 litrgina sut ishlab chiqaradi. Ya'ni 1 litr sut hosil bo'lish uchun yelindan 500 litr qon o'tish kerak. Endi u yerda mikrob bor, qon bilan mikrob kelyapti va alveolar rivojlanyapti. Muammo alveolarda bo'ladi. Sut qudug'i yoki sut shesternasida emas. Shuning uchun alveolarda bo'lgani uchun vena qon tomiridan dori yuborishimiz kerak. Meditsinskiy metramdazol, meditsinskiy o'sha lefloxlar, aflaksasin, lefloxasinlarni qo'llaymiz. Yoki bo'lmasa penistirib, streptomisinlarni natriy xlorga aralashtirib vena qon tomiridan yuborsak bo'ladi. Shunaqa vaziyatlar bo'lyapti. Men o'sha natriy xlorga penisilinni yuborib qo'shib yuboring, streptomisinni qo'shib yuboring desa, 2 dona qo'shyapti. Mana bu meditsinskiy aptekadagi dorilar, ya'ni mening besimda 70 kilolikka mo'ljallandi, 75 kilo, 80 kiloga bittasi mo'ljallandi. Sigirimiz 400 kilolik bo'lyapti. Uchun живой вес тирик вазнни ҳам ҳисобга олишимиз керак. Бу 2 та билан белин тузата олмайди. Бунга камида 5 та 6 та натрий хлорга қўшасиз, вена қон томиридан йўқотасиз. Ундан ташқари мастит турига қараб массаж ўшлади. Қиздирувчи маститлар, чунки қон айланиши яхши керак. Фақат еринни қонни маститда қиздирувчи массажлар қўллаб бўлмайди. Бунинг эътибор бериб даволайсизлар. Assalomu alaykum. Yashil kasalligidan
qon ol, kasallanib tuzalgan hayvon qonidan olib, kasallangan yoki onaga molga qo'ysak bo'ladi. Xo'p, men buni maslahat beraman. Ya'ni kasallangan hayvonning qonidan olib, tuzalgan hayvonning qonidan olib birdaniga qo'yasiz, bu effekti unchalik yaxshi bo'lmaydi. Men maslahat beramanki, o'sha qonni olasiz, zardob qismini ajratib olib, sindirasiz, zardob qismini olasizda antibiotik qo'shib yuboring, antitela hosil bo'ladi, effekti bo'lishi mumkin. Endi fermada kasallik bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha narsani davlatimiz tarafdan, ilmiy tadqiqotchilar tarafdan uni tayyorlab vaksina chiqaryapti-ku. Avoragarchilik nima kerak? Vaksinani olasiz, qo'yasiz, tabiiy immunitet hosil bo'ladi. Eng yaxshi o'sha vaksina buni oldini olish uchun. Yo'talga nima qilsak bo'ladi? Yo'tal limoxin 200 qo'ysangiz ham bo'ladi. Endoflaksasini qo'ysangiz ham bo'ladi. Agar yo'talning o'zini bo'layotgan bo'lsa, sulfakanfakein degan meditsinada sulfakanfakein bor. O'shanga qo'shib abzatlan antibiotik qo'yish kerak. Limoxin 200 bilan endoflaksasini qo'yasiz, effekti birdan bilinadi. Yoki ditrim degan dori bor, vena qon tomirdan bo'lsangiz ham effekti bilinadi. Undan tashqari yo'tal bu yo'talda o'zi bu kasallik emas. Bu belgi. Ya'ni organizmning qarshi kurashi deymizmi? Tomoq yo'llarini tozalash uchun ishlatiladigan o'sha organizm uchun tomoq yo'llaridagi balg'amni yoki bo'lsa yot narsalarni chiqarish uchun yo'tal hosil bo'ladigan narsa. Shuning uchun sababini yo'qotmay turib unga nima qilishimiz kerak emas. Shuning uchun antibiotik qo'llash kerak. Yo'talda o'ziga sulfakanfakein yoki ambraksol bilan qo'llash maqsad bilan. Ishtahasi pasaygan bo'lsa, hayvonlarda og'riqning hisobiga ishtaha bo'lmaydi. Shuning uchun og'riq qoldirish uchun diklofenak, ketamal yoki bo'lmasa analgina qo'llasak bo'ladi. Xo'sh, o'zingizda joydari sigirlarda, zotli sigirlardan suniy urug'lantirish qo'ysak samarali bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Sababi bitta narsani tushunish kerak. Urug' zotdor bo'lgan buqalardan olinadigan bo'lsa, uni kattarishini, qanchalik katta bo'lishini, tug'ishini o'sha mahalliy sigirlar belgilaydi. Ya'ni bolaning rivojlanishini ona belgilaydi. U matsionni normaga tushirib turadigan bo'lsangiz, normaga qo'yib turadigan bo'lsangiz, u hech qanaqangi homila kattarib ham ketmaydi, tug'ruq jarayonida qiyinchilik ham bo'lmaydi. Shuning uchun qiynalmasdan, o'ylanmasdan o'sha suniy urug'lantirsak bo'ladi. Amaliyotda ko'p qo'llanib kelmoqda. O'sha guruhimizda ham, shu kanalimizda ham yoshi katta, tajribasi juda kuchli vetrashlarimiz bor. Ular ham bilishadi. Suniy urug'lantirib kelishmoqda. Biz o'zimiz ham universitetimizda ham suniy urug'lantiramiz. Bundan tashqari, suniy urug'lantirishga olib boramiz. Mahalliy sigirlardan zot olyapmiz. Birinchi bolasi 50 kunlik bo'ladi. Xohlasalaringiz o'sha bizning dasturlarimiz bor, amaliyotda bo'lgan darslarda ko'rsatamiz, video qilib kanalga tashlab berishimiz mumkin bo'lardi. Bu unchalik muammo emas. Xo'sh, qo'chqor ko'p yeb qo'ygan. Ichi ketyapti, qanaqa dori qo'ysak bo'ladi. Xo'sh. Bunda katta qorinda atoniya, gipotoniya deymiz. Gipotoniyani nima qilishimiz kerak? Normaga keltirishimiz kerak. Sababi gipotoniya atoniyaga aylanib ketsa, u sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda o'sha yemni yegandan keyin oqibatida u yerda zahar paydo bo'ladi. Intoksikatsiya paydo bo'ladi, qonga o'tadi. O'sha qonda zaharni kamaytirish uchun natriy xloriddan, asisol, disoldan foydalanishimiz kerak. Ikkinchi navbatda endi o'sha massani chiqarib tashlashga harakat qilishimiz kerak.
terapevtik yo'l bilan masalan bo'layotgan bo'lsa, qon bilan yuvayotgan bo'lsak, ikkinchisi ishni surgu dorilari bilan foydalanishimiz kerak. Masalan, global tuzi bo'lishi mumkin yoki magniy sulfat poroshokini aralashtirib, o'sha suvga mineralni mineralka suv deymiz, oddiy tilda. O'sha suvga aralashtirib, ichiladigan bo'lsak, ichi o'tadi. Agar unda ham foyda bermaydigan bo'lsak, oddiy shlanka bilan zond qilib, oshqozonda yuvib tashlasak, o'sha narsa chiqib ketishi mumkin. Qo'ylarda qiyinroq, o'sha ko'pincha yemlab qoldi degan xavfda, ya'ni gipotoniya aqlanadiganda qo'shilib ketish birmuncha qiyin bo'ladi. Biz o'zimizning tajribamizda ham bo'lgan, xalqda o'sha bir nechtasi tuzatib o'lib qolgandan keyin bizlar universitetga keladida yordam bermasalaring bo'lmaydi, 10 ta qo'yim yemib qo'ygan, ikkitasi o'ldi, qolgani ham o'lmasin dedi. Biz oxirgi chorada borganimiz uchun uni rumina ta'miya qilib ichkaridagi oziqani chiqarib olib tashlaymiz. Aholiga maslahatim, yemni yedimi, imkon qadar surgu dorilarni, hech bo'lmaganda oddiy yog', yarim litr yog' yoki 1 litrgacha yog' ichkizib, orqasidan sut yoki zardob ichkizib oladigan bo'lsangiz, anchagina yordam bo'ladi. Undan tashqari, veterinariya aptekada chimeritsa degani bor, malochnik sata degani bor, ishlarni surib oziqani o'ymoganda oziqani chiqarib tashlasak yaxshi bo'ladi. Intoksikatsiyani olish uchun natriy xlor glyukozalarni olsak, vena qon tomirini borsak yaxshiroq bo'lardi. Miyosta hash torisini qayerga qilganimiz yaxshiroq, muskulga yoki orqa muskulga? Xo'sh, miyosta hash o'zi gormonal preparat emas. Men o'zim ham qo'llab ko'rdim. Effektini sezdik. Endi negativ fikrlar hamma yerda bo'ladi. Mening maslahatim miyosta hashni o'sha institutsiyam yozgan bo'yin muskuliga qo'yganimiz yaxshi. Ya'ni masalan bo'yin muskulda qo'yayotgan bo'lsangiz, bo'yin muskulda hayvonlarda doim ro'yxatda mazkur holatda bosh qismini qibirlatib turadi. O'shaning hisobiga muskullar harakatining hisobiga so'rilishi yaxshiroq bo'ladi. Effekti yaxshiroq bo'ladi, so'rilishi ham yaxshi bo'ladi. Shuning uchun 2.5 dan ikki tarafga 5 ml qo'yayotgan bo'lsangiz, 5 ml so'rilishi yaxshiroq bo'ladi. O'shaning uchun mening maslahatim bo'yin muskulga qo'llang 2.5 dan. Agar birdaniga 5 ml yoki 10 ml qo'yayotgan bo'lsangiz, birmuncha so'rilishi qiyin bo'ladi. Ba'zan o'sha so'rilmay qolayotgan holatlar ham kuzatilgan. Shuning uchun 2.5 dan ikki tarafiga bo'yin muskulga qo'llaganingiz ma'qulroq. Otlarga ichak qurti uchun Ivermex dori bersak bo'ladimi? Bo'ladi, lekin o'zi otlar uchun Ivermex, Prozac degan narsalar chiqqan. Men o'zim tajribamdan kelib aytishim mumkin. Bu Ivermex, Prozac lar sinovdan o'tgan. Masalan, biron bir dori ishlab chiqarildimi, uni sinab ko'riladi. Birinchi 4 ta, 5 ta yoki 10 ta, 15 ta. Masalan, hozir men ilmiy ishimda bir nechta dorilarni qo'llab ko'ryapmiz. 50 tadan ziyod molga ukol qildim. Natijasini bilish uchun, oddiy sigirni kuyga keltirish uchun. Hali bir to'xtamga kelganimiz yo'q, chunki 50-60% kuyga kelyapti. Kelyapti, uzoq muddatga kelyapti. Endi yangi preparatlarni qo'llab ko'ryapmiz, agar bo'layotgan bo'lsa, effektini ko'ramiz. Endi yashirmaymiz, o'sha preparatlarimga mesela hashni ham qo'shib ko'rish niyatim bor. Chunki reklamasini ko'ryapmiz, effektini ko'ryapmiz, sinab ko'ramiz. Agar natijasi yaxshiroq bo'layotgan bo'lsa, kuyga keltirishga yoki bo'lmasa, o'sha urg'ulantirishda yaxshi bo'ladigan bo'lsa, navbatdagi video vizitlarimizda yoki onlarda Instagramda Prometheus'da natijasini aytamiz. Lekin hozircha kuyga keltirish uchun qo'llab ko'rganim yo'q. Ya'ni tuxumdonlarning folikulasini yetilib keltirish uchun qo'llab ko'rganim yo'q. Shuning uchun to'g'risini aytmayman. Yashir kasalligi
davolanish uchun kelmaslik uchun. Albatta vaksina. Ya'ni oxirgi oldinoq umumiy yuqumli kasalliklar uchun oldini olish uchun vaksina qo'llash kerak. Undan qolgan bo'lmaydi. Endi yashil kasallikka yuqib bo'ldimi, unga vaksina qo'llab bo'lmaydi. Antibiotik og'riq qoldiruvchi, ikkinchisi oqsil kasallikda aftalar hosil bo'ladi. Aftalarni o'sha spreylar, marganovka, achchiq tosh bilan yuvib tozalab, o'sha yerga antibiotiklarni, ya'ni oksidit disease sprey bor, oksid spreylar bor. O'shularni sepib davolaganingiz effekti yaxshiroq bo'ladi. Lekin abzatlanda o'sha antibiotik qo'yish kerak, chunki antibiotik virusga ta'sir qilmaydi, lekin oqsil kasalligining oqibatida ikkilamchi kasalliklar kelib chiqadi. Oqsilda o'sha ikkilamchi kasalliklar hayvonni o'ldirib qo'yadi. Shuning uchun antibiotiklar qo'yganingiz yaxshiroq bo'ladi. Bizlarda, men masalan o'zim tajribamda bo'g'oz sigirlarga ko'pincha meditsinskiy antibiotiklarni vena qon tomirdan yuborib aniqlayapmiz. Hali birontasi bola tashlab yoki nojo'ya ta'sirlarini ko'rganimiz yo'q. Veterinar dorilar ham yaxshi, faqatgina veterinar dorilar yog'li bo'lganligi uchun so'rilishi birmuncha qiyin bo'ladi. 24 soatlik ta'sir qiluvchi, 48 soat ta'sir qiluvchi bo'ladi. Ta'sir qilguncha so'rilishi birmuncha qiyin bo'ladi. Buqalarning juni to'kilib ketyapti. Endi buning sababi avitaminozni qo'lchan mumkin. Ikkinchisi o'sha bittimiz ektoparazitlar o'sha oqibatda ham juda to'kiladi. Kontaktlar biladiki, undan tashqari chorvadorlar ham biladi. Terining tagida parazitlar qiluvchi bo'ladi. Uni teri piyozchasini tagidagisini yeb qo'yadigan bo'lsangiz, yeb qo'yadigan bo'lsa, endi u piyozchasi endi o'sha narsa tushadi. Shuning uchun bu vaziyatda birinchi maslahatim ivermektinni maslahat beraman. Iversanta, Iverpluslarni maslahat beraman. Yaxshisan. Bugun qiladigan bo'lsangiz 7-8 kundan keyin paftor qilasiz. Undan keyin vitamin terapiya qiladigan bo'lsangiz. Vitamin terapiyalar o'sha multivitamin yaxshi, gamavit degani bor. Ularni birinchisini tetravit, o'shularni qo'llasangiz birdaniga effekti bo'ladi. 6 oylik uzoqqa tuproq yaratdi, vitamin qilib bo'ladi. Bo'ladi. Endi bu avitaminoz deymiz, u fan tilda o'sha vitaminlarning strukturasini olib o'qiydigan bo'lsangiz, o'sha yerda kilaga hisoblab yozgan. Meditsinada masalan navlojdon yoki bo'lmasa shuncha 6-12 yoshgacha deb beriladi. Veterinariyada живой весге hisoblanadi, ya'ni tirik vaznga hisoblab beriladi. O'sha живой весге hisoblab vitaminlarni qilaverasiz. Bitta mol bor. Ichini uradi. Nima qilsam bo'ladi? Ishtahasi yaxshi. Xo'p. Buning sababi ko'pda. Endi masalan sigir bo'layotgan bo'lsa, bachadonda kasallik bo'lsa ham ichini urganda o'sha endi xalq tilida ichini urib turibdi deydi. O'sha og'riq bildirib turadi. Bachadonda kasallik bo'lsa ham shunday bo'ladi. Yoki katta qorinda, to'r qorinda og'riq bo'layotgan bo'lsa ham o'sha holat bo'lib turadi. Buni endi veterinar tekshirmasdan turib biror narsa ayta olmaymiz. Masalan, kuni kecha bo'lgan o'zimizning tajribamizda bo'g'oz sigir ishtahasi pasaygan dedi, bizlarni chaqirdi. Borib metal detektorda tekshirganimizda juda ham o'sha titrlab o'sha metal borligini bildirdi. Og'riq qoldirib qo'yganimizda u ishtaha bemalol ishtaha kirib ketyapti. Demak, bu ichkarida sim borligidan darak bo'lyapti titrlagandan keyin. Endi buni ko'ramiz. To'g'risi kecha bugun vaqtimiz bo'lmadi uni operatsiya qilishga. Ertagami yoki yakshanba kuni mo'ljallab turibmiz uni operatsiya qilib. Chunki 4-5 oylik bo'g'oz u tomonni ham o'ylashimiz kerak. Bolasini ichida bolasini ham operatsiya qilib ichidagi simni olib tashlaymiz. Chunki u simni operatsiya yo'li bilan olmasak
ichkaridagi bolasi ham o'lishi mumkin, hattoki hech narsa yemagandan keyin sigir ariqlab, sigir ham o'lishi mumkin. Shuning uchun ichini o'rib turibdimi, veterinarni bir chaqirib qo'ydim. Oddiy zaharlanishdan ham ichini o'rib turadi-da. Shuning uchun mahallangizdagi yoki tumaningizdagi veterinarni chaqirib tekshirtsangiz yaxshi bo'lardi. Aniqini diagnoz qo'yish kerak-da. Buni o'zimdan diagnoz qo'yganman. Go'shtin sigir tomog'i shishyapti. Albendazol ichirdik, ivermektin qildik, nima maslahat beradi? Bunga endi rasmini ham ko'rganimiz yo'q. Bunga bir narsa deyishim qiyin. Chunki tomog'i shishayotgan bo'lsa, aktinomikoz degan kasallik ham bor. Unda ham o'sha tomoq shishadi. İkincisi travmatik perikardit degan kasallik bor. Travmatik perikardit deb o'sha bo'yin qismi ishadi, tos bo'shlig'i ishadi. Shuning uchun vrachiz yaxshilab tekshirib ko'rsin. Travmatik perikarditda yurakda shovqin bo'ladi, vena qon tomirlar ishadi. Demak, u belgilar bo'lmaydigan bo'lsa, aktinomikozda o'sha nursimon zamburug'lar qo'zg'aydi bunda. Chegaralangan o'sha limfa tugunlar ishadi. Bittadan bo'lib deb gumon qilayotgan bo'lsangiz, o'sha sekinlik bilan qaytadi. U bugun ichkirdiz, ertaga birdaniga sog'lom moldek bo'lib qolmaydi. Bo'lishi mumkin 50% qaytishi mumkin, bo'lishi mumkin 40%, 30% qaytishi mumkin. Uni birdaniga 100% bugun shib ketdi, ertaga dori qo'ydingiz, ertaga sog'lom bo'ldi degan emas. Shuning uchun narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Biron bir dorini veterinar bilan maslahatlashib qilsangiz yaxshi bo'ladi. O'sha kasbini biladi ekan. Endi har xil veterinar bor, to'g'ri. Men ularni taraflamoqchi emasman, lekin haqiqiy mutaxassislarimiz ham bor. Ustozlarimiz bor. Masalan, ishlab chiqarishda ishlab yurgan ko'p yillik tajribali veterinarlar bor. O'sha bir ko'rgandan kasallikni to'g'ri diagnoz qo'yib aytib bera oladi. O'sha mutaxassislar chaqirsangiz, aniq diagnoz qo'ysangiz, chunki diagnoz qo'yish 50% davo degan. Simental qunajinga novas qo'shmasdan uruq qo'ysak bo'ladi. Bo'ladi. Faqatgina o'sha monoserokal usulda qo'llamaysiz, rektoserokal usulda qo'llaysiz, bemor urlantirsangiz bo'ladi. Chunki birinchi marotabada qin tor bo'ladi, shuning uchun og'riqning hisobiga otalanish foizi juda past bo'lib qoladi. Mana qindan qo'diyor, ya'ni monoserokal usulda. Rektoserokalda usulda urug'lantiradigan bo'lsangiz, deyarli og'riq sezmaydi, otalanish foizi juda yuqori bo'ladi. Urug'lantirsangiz bo'ladi. Simentalda. Novaslar yemay qo'ygan. Nima maslahat berasiz? Xo'sh. To'g'ri tushunasizlar, uni ko'rmay turib ayta olmaymiz. Bo'lishi mumkin 15-20 kundan beri yemni ko'p beryapsizki, katta qoringa o'sha oziqqa to'lib qolyapti. Endi bunga uni surishimiz kerak, ya'ni dieta och qoldirish mumkin. Har 15-20 kunda och qoldirib turing va vitamin terapiya. Vitaminlar bo'limining o'rtacha narxi 30 ming 40 ming so'm turadi. 100 ml. Endi bitta ko'kizga 10 ml qo'yayapsiz, yoki bo'lmasa 15 ml, boringki 20 ml bilan. Pulga chaqadigan bo'lsangiz, 5 ming 10 ming so'mlik bitta ko'kizga vitamin ketyapti, ko'pi bilan. Vitaminni qo'llaysiz, dieta qildirasiz. Lekin dieta qildirganda abzatli suv, tuzi berilib turiladi. Faqatgina yem qashagi berilmaydi. Shundan yengillashib ketadi xotinimiz. Qanday qoramoldi qachon va necha oylikda qochish mumkin? Normada 18 oylikdan keyin o'zi jinsiy voyaga yetiladi. Lekin biz maslahat beramiz 18 oy emas, 20 oy. 20 oydan keyin yoki bo'lmasa 2 yoshga to'lganda bo'lish kerak. Umumiy holda aytganda mahalliy mol bo'ladimi, zotdor mol bo'ladimi? Onasining 75%ini tashkil qilish kerak. Ya'ni o'sha g'unajin onasining 75%ga yetganda biz
otalantiradigan bo'lsak, u tug'ruq bo'g'ozlik davrida onasining besini to'plab oladi. Shuning uchun bu narsani 75%ga yetkindan keyin to'plantira berasiz. U oyi aynan o'sha 18 oy yoki 24 oy 3 yil degan narsa yo'q. 75% tasim qildimi? Kuyga kelyaptimi? Jinsi yetildi, fiziologi yetildi. Bemalol otalantirsak bo'ladi. Sog'in sigirlarga bitga qarshi ko'rsak sutga qilam. Sababi har qanday stress hayvonning 4 kun yoki 2 kungacha kamayishiga olib keladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi o'sha ivermektinda o'qiysizmi, klozantelda o'qiysizmi? Unda sutni ozgina chegaralangan. Aytaylik 2 kungacha yosh bolalarga berilmasin degan joylari ham bor. Shuning uchun men bunga ta'sir qilmaydi deb ayta olmayman. Tajribani aytaman. Ivermektin qilgandan keyin fermalarda, masalan, katta sut fermalarda 100 litrgacha, 200 litrgacha sut pastga tushib ketganini ko'rganmiz. Lekin o'z holatiga qaytadi. U tiklanadigan narsa, stressdan hayvon chiqadi. Qo'ylarni uz apparati tekshir, albatta bo'ladi. Buni uz apparati borlar biladi, o'zimiz ham tekshirib yuribmiz. Xohlasalaringiz uz apparat bo'yicha master class qilib o'sha video chiqarib berishim mumkin. Chunki ko'pincha qo'ylarda tushunmaydida bolasini topa olmasligi bo'ladi. Siz uz apparati tekshirtirmoqchi bo'lsangiz, mutaxassis bo'ladigan bo'lsa ikkinchi yil aytaylik o'sha 2 oylikdan keyin yoki 1 yarim oylikdan keyin bemalol karunkular uzida ko'rinadi. Bolasini topa olmasangiz, karunkularni aniq topa oladi. Endi o'rganayotgan uzi apparatni endi o'rganayotganlar ham karunkularni topa oladi. O'sha karunkularga qarab bo'g'oz bo'g'ozmasligini ayta oladi. Bo'g'oz bo'lmaganda karunkular bo'lmaydi tabiiy holat. Shunga qarab qisiq bo'ladi uzi apparatda. Donni berib boshlayapman, tushunyapti. Tabiiy o'tadi. Chunki soya bu yog' bu. Yog' har qanday yog'li mahsulot. Hattoki oddiy xalq, ya'ni hamma biladigan kunjara deb aytadigan bo'lsak, kunjarani ham ko'p beradigan bo'lsangiz ichiladi. Chunki ichi tarkibida yog' bor. Yog'ning hisobiga ich o'tadi. Soyani kamaytiring, o'z holatiga tushadi. Bu unchalik muammoli kasallik emas-da bu. Organizm buqalarda organizm o'zi tarozi bu. Ya'ni urving. Yemni ko'paytirdingiz, ich o'tadi. Yemni kamaytirdingiz, ich qotadi. Tog'al oziqani yoki bedapichan yoki bedalarda berib boshlaysiz, hazm jarayoni normada bo'ladi, yana ich qotib boshlaydi. Soyani ozgina kamaytiring. Undan tashqari o'sha udobrenya deydi, endi vitaminlar maslahat berishi mumkin. Sigirlarda bachadonni davolash haqida umumiy ma'lumot. Birinchidan o'sha bachadon kasalligini oldini olishimiz. Ya'ni bachadon kasalligini oldini olishimiz uchun yayratish maydonlarini qilishimiz kerak. Tabiiy anular. Undan tashqari bachadon kasalligining har turlari bor. Masalan, endometrit, miometrit yoki servisit yoki vaginitlar. Bularda yeringlisi bor, fibrinlisi bor. Bu har xil kasalliklar. Endi umumiy ma'lumot berish, masalan, yeringlisi bilan oddiy aloqasiga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Bachadonda qisqarmagan bo'lsa, masalan, bachadon subinvolyutsiyasi degan kasallik bor. Bachadon o'z holatiga qaytmay qoladi. Undan yeringga bo'lmaydi yoki zarda bo'lmaydi. Unda lohiy degan suyuqlik bo'ladi. Uning uchun bo'lishi mumkin uni birinchi qisqartirishimiz kerak. Qisqartirish uchun oksitosin qo'llasak bo'ladi, utraton qo'llashimiz mumkin yoki qo'l yordamida massaj qilib o'sha o'z holatiga keltiradigan bo'lsak, qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Bizatlini antibiotik. Masalan, men ko'p qo'llaydigan antibiotiklarim yoki antibakterialni preparatlar bor. Aytaylik, antibakterialni metrandazol 4-ta 5-tagacha metrandazol qo'llaydigan bo'lsak, undan keyin o'sha antibiotik sifatida peristrip qo'llaymiz. Yoki
medisinski bo'ladigan bo'lsa, seftriaksonlarni qo'llaymiz, effekti juda ham yaxshi bo'ladi. Jigarlarni qochish qiyin bo'lyapti, nima qilsak bo'ladi? Yuqorida ham aytib o'tdik, yana qaytarib o'taman, bu tuxumdon bilan bog'liq. Siz o'sha bir tomonlama oziqlantiradigan bo'lsangiz, ya'ni o'sha oqsilga boy, uglevodga boy bo'ladigan bo'lsangiz, sigir semiradi. Lekin kuyga kelmaydi. Oddiy vitamin E yetishmagancha, ko'payish vitamin E yetishmadimi? Bu kuyga kelmaydi. Shuning uchun vitaminlarni kompleks berib tursangiz, undan matsionni normaga qo'ysangiz, uni qo'shimiz kerak. Gormonal o'zgarish bo'ladi. Tuxumdonlarni tekshirib, o'sha massaj qiladigan bo'lsak, abzatlarda o'sha kuyga keladi. Lekin estradiolni qo'llay ko'rmang, chunki estradiol normadan ziyodroq qo'llab qo'ysangiz, tuxumdondagi nechta folliklar bo'lsa, yorilib chiqquncha sigir kuyga keladi. Otalanmasligi 80-90% gacha o'tib ketadi, shuning uchun buncha bomba kelib chiqadi. Sigirdan, yelindan sugal chiqsa nima qilsak bo'ladi? Navaqa kelsak bo'ladi. Bo'ladi, faqat o'sha yelindan sigir aytalik bo'g'oz bo'lyapti, yelindan sugal chiqyapti. Yelindan sugal chiqadigan bo'lsa, yelinning o'zida sugalning atrofiga blokada qilinadi. Vena qon tomirlardan yuborilmaydi, navokainni o'sha yelinning o'ziga sugalning atrofiga blokada qilasiz. Efekt yaxshi bo'ladi. Qo'llaganmiz bir necha marotaba. Yelinning o'zidan blokada qiling, efekt yaxshi bo'ladi. Molni muqova qo'yish vaqti bor. O'rtoq chorvadorlar, sigir buqa bo'ladimi, sigir bo'ladimi yoki bo'lsa o'sha unajin bo'lyapti, unajin yoki bularda o'sha kuyga kelishda jinsiy sikli boshlanmasa, uni buqaga qo'yish bo'lmaydi. Sigirda o'sha kuyga keldi, aytaylik jinsiy sikl boshlandi, dastlab suyuq suvsimon shaklda o'qiydi. 6-8 soatdagi u quyuqlashadi. Quyuqlashdi degani tuxumdondan folliklar yorilib chiqdi degani. Ana o'sha vaqtda sun'iy urug'lantirsangiz yoki bo'lsa tabiiy urug'lantirsangiz, otalanish foizi yuqoriroq bo'ladi. Mening maslahatim, sigir ertalab bordi, kuyga kelgan, ya'ni xalq tilida aytganda, ya'ni jinsiy sikli boshlangan, suyuq suvsimon bo'lyapti. Demak, o'shani abitdan keyin, ya'ni posta abit olib borasiz. Otalanish foizi yuqoriroq bo'ladi. Tuyoq kasalliklari to'g'risida ma'lumot. Tuyoq kasalligini davolash uchun birinchi navbatda tuyoqni quruq saqlashimiz kerak. Ikkinchidan dezinfeksiyalovchi narsalarni ko'proq foydalanishimiz kerak. Sababi u yerda mikrobakterioz degan kasallik tuyoqning ichki qismida chiriyapti. Unga havo kirmaydi. Uni formalinni qo'llaydigan bo'lsak, formalin effekti juda ham yaxshi. Undan tashqari uni havo kirgizib borsak, ya'ni tuyoq bo'layotgan bo'lsa, tuyoqni kesib, tozalab, o'sha dorilarni qo'llasak yaxshiroq ta'sir qiladi. Bo'lishi mumkin rifampisin yoki bo'lmasa rifampisin mazlarga aralashtirib, sitamsin mazlarga aralashtirib, ixtiyol degan maz bor 99% effekti juda ham yaxshi. Sutdasiz bog'lab qo'yasiz. Biz kundan antibiotik. Formalinni lekin joriy qilish kerak, o'sha vannachalardan kechirib o'tiradigan kirib chiqargan joyiga o'sha vannacha qilib qo'llasak yaxshi bo'ladi. Molni oltin yuvibdi bersak qurt tushmaydi deyishyapti, o'zi ham yo'q. Ey, baraka topqurlar. Misk paros, oltin gugurt, bu 90-chi yillargacha bo'lgan antiparastlarni dorilar. Bu modadan qoldi. Hozir albendi, o'shangacha albendazol dori ixtirolar. Endi albendazol ixtiro bo'ldi. Uni hozir dozasida adashadigan bo'lsangiz, dozasini to'g'ri chiqara olmasangiz, mol 100% zaharlanadi. Bo'g'oz bo'lsa bola tashlaydi, agar katta dozda bersangiz, sigirizlar o'ladi. Shuning uchun buni sani
qiladigan bo'lsa, biz mutaxassisdan maslahatlashib qilgan yaxshi.